Mavaraun-Nahr bilan Dashti Qipchoq orasida qadimdan Turkiston ismi ila mashhur bir diyor bor. Ushbu diyor qancha asrlardan buyon ne qavmlar va elatlarga kindiq qoni tomgan vatan xizmatini o'tab kelmoqda. Bundan qariyb 2500 yil muqaddam Keksa Qoratog'ning janubiy yonbag'riga Oltoy tomonlardan Nuh payg'ambarning Yofas nomli o'g'lidan taragan qadimgi turk qabilalari ko'chib kela boshladi. O'g'uzxon qavmi qaror topgan ushbu maskanni bir tomondan Keksa Qoratog', ikkinchi tomondan Saxiy Sirdaryoning qurshab turishi uni boshqa joylardan ajratib Madina bo'lishida eng katta omil bo'lgan edi. Shu tariqa Qoraqosh misoli sharqdan shimoli g'arbga cho'zilgan Qoratog' etagida xuddi ko'z qarog'idek kichikkina chodir ovul Qorachiq paydo bo'ldi. Shimolning sovuq oqimlarini to'suvchi tog'i, unumdor tuprog'i, sersuv soy va adirlari ko'p o'tmay ushbu mintaqani hayot qaynagan yurtga aylantirdi. Endi o'tov uy va chodirlar o'rnini kesak paxsadan mustahkam binolar egallay boshladi. Insonlar endi yaylov axtarib, so'lim go'shalar izlab, yoz-u qish darbadar bo'lish dardidan qutulgan, turmush tarzi nihoyat yayloqdan qishloqqa ko'chgan edi. Endi kun ko'rish, jon saqlash ilinjida bepoyon dasht u biyobonda sargardonlik ortda qolib, o'tov ovullar kesak binolarga, binolar mahallalarga, mahallalar esa tevaragi qurshalgan qo'rg'onlarga, qo'rg'onlar mustahkam qal'a-yu shaharlarga aylana boshladi. Qorachiq atrofida zamondoshlari Qarnoq, Iqon va Suvnoq kabi qal'alar ham qad rostladi. Qorachiq shahri yonida qadimdan tikka qoyaliklardan iborat kichik Qorachuq tog'i bo'lib, yonidan oqqan soy ham Qorachiq deb atalib kelgan. Aynan mana shu Qorachuq tog'i Kichik Ahmadning Hazrati Sulton Piri Turkiston sifatida olamga tanilishiga sabab bo'lgan. Sulaymon Boqirg'oniy hazratlarining Qorachiqni qishlog'on, shunqor lochin ushlog'on, sonsiz murid boshlog'on, Shayxim Ahmad Yassaviy deb tarannum qilgan hikmatlaridagi Qorachiq shahri mana shu yer edi. Qorachiq xalqining yana bir iftixori Yassaviy bobomizning qizlari Gavhar Hushtojni kelin qilib Qorachiqqa tushirishlari bo'lgan. Bugun qorachiqliklar Avliyo Ahmad ota sifatida yodga oladigan Shayx Ahmad Qorachiqiy Yassaviy hazratlariga kuyov bo'lgan zotning ayni o'zlaridir. Ushbu nikohdan hozir Toshkentda madfun ulug' donishmand Suzuk ota dunyoga kelgan. Tarixda teran iz qoldirgan ulamolar maskani bo'lmish Qorachiq shahrining butun o'tmishi har doim ham tinch va osoyishta kechmagan. Inson taqdiri murakkab bo'lganidek, uning qo'lida obod bo'lgan yurtlar taqdiri ham chigalliklarga to'la afsuski. Odamzod ko'z nuri va bilak kuchi bilan Madinaga aylantirgan qo'rg'on va qal'alar doimo vatansiz qavmlar bilan talonchilarning ishtahasini qitiqlab kelgani sir emas. Shu bois odamzod tarixida hayot bilan mamot, quvonch bilan tashvish hamisha hamohang yuradi. Ko'hna Qorachiq ham shunday taqdirdan xoli emasdi. O'tmishida boshidan ko'plab qirg'in-barot urushlar, talon-tarojlar kechirib, shular oqibatida qal'a o'rnini bir necha marta almashtirishga majbur bo'lgan. Qoraxoniylar, Temuriylar kabi kuchli hukumatlar qaramog'ida bo'lgan davrlarda har tomonlama rivojlanib, madaniyat va ilm-u irfon markaziga aylandi.
Keyinchalik bir necha xonliklar orasida qo'ldan qo'lga o'tib kelgan Qorachiq yana taqdir taqozosi bilan 19-asrda tamoman huvillab xarobaga aylanib qoldi. Qorachiq aholisi qal'a xarobalaridan sharq tomonga ko'chib o'tib, u yerda yana Qorachiq qishlog'ini barpo etishga muvaffaq bo'ldi. Sovet tuzumi yillarida kollektivlashtirish oqibatida yana bor budidan ayrilgan xalq Pobeda nomli jamoa xo'jaligi tarkibida hamjihatligi va faol rahbarlari soyasida ittifoqdagi eng ilg'or kollektiv xo'jaliklaridan biriga aylandi. 1991-yildan e'tiboran mustaqil Qozog'iston Respublikasi davrida avvalo Janubiy Qozog'iston, 2018-yildan boshlab Turkiston viloyati Kentov tumaniga qarovchi qishloq okrugi holiga keldi. Bugun Ko'hna Qorachiq shahrining 2000 yillik tarixiy yoshini nishonlayotgan qishloqda yana hayot qaynab turibdi. 20 ming gektarlik hududga ega qishloqda qariyb 9 ming kishi istiqomat qiladi. Qishloqda 2 ta o'rta ta'lim maktabi, 3 ta bola bog'cha, bitta madrasa, tibbiyot poliklinikasi, 25 ta savdo do'koni, bitta to'yxona, 5 ta umumiy ovqatlanish maskani, 4 ta novvoy, 2 ta yoqilg'i quyish shoxobchasi va 4 ta avtoservis aholiga xizmat ko'rsatmoqda. Bundan tashqari, bitta yumshoq mebel ishlab chiqarish birlashmasi, 3 ta mebel sexi, paxta tozalash zavodi, to'qimachilik, tikuv, sovun, moy va quruq sut ishlab chiqarish sexlari, yirik paxtachilik klasteri, shag'al, qum va chaqir tosh ishlab chiqaruvchi 4 ta noruda materiallar zavodi, asfalt beton zavodi va yana ko'plab ishlab chiqarish, maishiy korxonalar
faoliyat yuritmoqda. Qorachiqda bitta jome masjid bilan 9 ta mahalla masjidi mavjud. 1983-yildan buyon 400 o'rinlik O'zbek xalq teatri va 2 ta kutubxona ham xizmatda. Qorachiq ahlining mana shunday tinch va osuda, ahil inoq, halol mehnat orqali turmush kechirishlari zamirida qadim tarixlarida o'tgan olimlar bilan zamondosh ustozlar hissasi cheksiz. Zero ular beshikdan qabrgacha ilm izlashga undagan ulug' madaniyatning bir parchasidurlar. Shu bois biz ham o'sha ustozlarimizdan eshitgan bir nasihat bilan qissamizni yakunlasak. Tarixi va tarixda o'tgan ulug' ajdodlari bilan maqtanish avlodlarga zig'ircha fazilat bag'ishlamaydi. Lekin ularga o'xshash uchun intilish, ulardek ilm va halol rizq talabida zahmat chekish har qanday qabilani elatga, elatni millatga, millatni davlatga aylantirishi begumon.